Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammedinil emin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz kadırdarlar. Bugün biraz nabetten taşkarı naadeti. Selamun aleyküm. Esselamu ala men ittebe'al huda deyimiz. Hazır bizde Zoom. Zoom'da mehmanımız var. Zoom'daki mehmanımızın nomları hazır etmemiz sizlere. El-Mesihi nomi bilen kirganlar. El-Mesihi nomi bilen kirganlar. Ovozlarını o'zgartirishni taklif qilyaptilar. Ovozlarını o'zgartiramiz. Bu kishining kimliklarini, asli kimliklarini ochiqlashimiz shart emas. Menimcha El-Mesihi profili bilan kirgan mikrofoningizni pasaytirishingiz kerakmiz. Bo'lmasa echo beryaptimi? Bo'lmasa echo beryaptimi? Uzun. Yaxshi mı? Endi yaxshi. Yaxshi. Bar echo beryapti. Hop, bismillah. Hop, bismillah. Kendi içeri, bir sana kurulayım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel başlayalım. Şimdi yakışık. Bir iki üç, bir iki üç. Ben de biz, sizin avazı yakışık edip yaptı. Lekin bizim avazımız echo bir yaptı. Siz tamamdan echo edip yaptı. Endi yaxshi bo'ldi. Endi yaxshimi? Aha, endi sal yaxshi. Shu ovozni pasaytirib, balki sizda mikrofoningiz bo'lsa, mikrofon orqali kirsangiz yaxshi bo'lardi. Mana, hozir bir minut bering menga. Sizga bemalol. Biz ungacha Instagram'da aktif, 550'de yakın adam var. Facebook'ta hemen çekine. Şimdi yaşlı işte laptop. Sizde ağzınız yakışı işte yaptı bizge, fakat bizde ağzımız echo bir yapıyordu. Hazır yakışı oldu bana, echo yok. Ha, kötü mü echo çıkın? Şimdi yok aldı echo, yakışı. Ha, maalesef. Selamun aleyküm, Fırmatya'nın. Selamun aleyküm, İttaba al-Huda. Hidayet gelişkenlerine Allah'ın salamı olsun. Sizi biz mihman sıfatı da korup durgenliğimizden kursamız. Evvela insani. Omunlar cihatıda biz Müslümanlar her daim her kanday din vakillere bilen muamelen cahaya koyup kegemiz. Fakat bugün bugün hazır. Siz bilen bahs meydan edemiz. İnşallah bahsimiz manfaatli bulsun. Bazı cahaylarda sizne avval Müslüman bu geldiğiniz İslam'ı yakşı urgen geldiğiniz Kur'an'ı hatta Müslümanlardan yakşı bilişiniz. İncil'ni, Tavrat'ni, İbrani tillerini bilemen degen gepleriyiz keldi menge. Şu hakkıda avvala bahs kılamız inşallah. Fakat hazır sizge ben imkan veremem. Siz kimsiz? Yani şahsiyetiniz tanıştırış yapmaz. Maksad iznime ve bugünkü bahsde koya degen kriterilerinizi ortaya koysayız. Bugün kadar bahsı devam ettiremiz. Merhaba, siz sizge. Birinciden abla veke, ben uydan ıkmadım. Yani ilmim var, bunu tanım ama, lakin Arap dilini, yok ki bu mesela İmrani, yok ki başka dillerini cüde zor bilemedim, etken cahim yok. Lakin cüde kub Mesihilerge yakında, hakkıl hakikatler bilen, hakkıl
boshqa xalqaroimiz maqsadi ko'p bolalar chiqishganligi uchun ularga ya'ni bemalol gaplashsak bo'ladi. Shunga bilimimiz yetadi dedim. Men bu bilan men kuchliman hammadan yoki bilimim juda ko'p degan maqsad etmadim. Shunchaki biror aytildi, men to'g'ri aytaman, bilmayman. Arab tilidan ozgina ilmim bor, lekin bu bilan men sizdan zo'r bilaman degan ma'noda aytmadim. O'sha uchun agar qanaqadir savolingiz bo'lsa, masihiylik haqida muhim gaplashsak bo'ladi. Yaqinda bir suhbat bergan ekansiz, ya'ni bir masihiy bilan bahs degan ma'noda shaxsan ham gaplashsak bo'ladi. Mendan iltimos, meni sizdan bir iltimosim shu befarqlik bo'lishligi haqida, ya'ni nima deydi, agar gaplashadigan bo'lsa, do'stona va haqoratlarsiz, shaxsiyat ko'rsatmasdan va bir-birimizga imkon berishlikka, suhbat qurishlikka shuni talab qilaman, xolos. Va gaplashganimizda shu dalillar bilan ketirsak, shuni talab qilaman, xolos. Boshqa narsa yo'q. Ma'qul. Xo'p, endi sizga ovozingizni qo'yib beraman, o'sha aytgan gapingizdan kelib chiqib gapirganim uchun ruxsat bersangiz. Yana bir narsa aytmoqchiman. Salom yo'llab sizlarga. Men yaqinda bilib qoldim, bir guruh bor ekan, tepadan yozibdi. Iltimos shuni qabul qiling. Qabul qiling. Bir iltimosim bor. Bir iltimosim bor, buni YouTube'ga chiqarmoqchi ekansiz, iltimos buni qo'ymang. Chunki bu haqorat tomus qilingan holatda, ya'ni masihiylarni haqorat qilingan holatda, aytilgan holatda, buni qiziqishib aytilgan gap. Iltimos, shuni nima deydi, biz o'zimiz bahslashsak, hozir bunga asos bo'lib qoladigan bo'lsa suhbatimiz, chiqarib yubormaymiz. Chunki yana shu haqorat tomus, haqorat tomus gaplar davom etadi. O'shaning uchun nima deydi, bundan foydasi yo'q, uni qo'yib berishingizni iltimos. Savolingiz bo'ladigan bo'lsa, birga gaplashaylik. Yo'q, men haqorat haqida gap yo'q. Inshaalloh siz bilan hozir suhbatlashar ekanmiz. Suhbat. Siz savolingiz bo'lsa, bering, gaplashamiz. Bemalol suhbatlashamiz. Siz Farhod Mutis haqida so'rabsiz, aytibsiz. Uncha to'g'risiga gaplashsak bo'ladi. Yo'q, siz bilan hozir nima haqida gaplash kerakligimizni kelishib olamiz. Men boshida suhbatni boshida aytdimki, siz arab tilini yaxshi bilishingizni, Qur'onni musulmonlardan ham yaxshi bilishingizni, besh vaqt namoz o'qib yurganingizni. Men u talabni qilmadim, aka. U talab qabul aka. Sizdan. U talabni qilmadim, aka. Sizdan. Men javob bera olaman dedim. Sizdan. Odamlar xavotir qilayotgani, guruhlarga kirib musulmonlarni shubhaga solib qo'yayotganingiz, sizni bloklab sizdan qochib yurganligi to'g'risida gaplarni gapirgansiz. O'shani biroz eshittiramiz, bu haqorat yo'q. Haqorat yo'q. Sizni nima deganingizni yolg'on masligini, men tomonidan yolg'on masligini isbot uchun aytayapman. Sizning ovozingizmi shu? Shu sizning ovozingiz. Bu ta aytayapsiz. Men bilmay qoldim. Boshida keyin bilsam, ular rosa juda ko'p masih haqida, muqaddas kalom haqida, muqaddas ruh haqida juda ko'p nima deydi, beodob gaplashgan. Ularni men nima deydi, suhbatga tortdim. Qochib ketishdi. Uch marta qochib ketishdi. Sababi birinchidan mani Xudoga shukr qilaman, menga ilm bergan islom haqida ham, masihiylik haqida ham. O'shanga nima deydi, ular boshida chiroyli so'zlab tushuntirib nima deydi, tushuntirib bersam, aslida ularni maqsadi boshqa ekan ko'pchiligini. O'shaning uchun gruppadan 2-3 marta chiqarib olishdi, daraja tashlashdi ham menga boshqa bolalar. Ya'ni bu odamni ko'rmaydi, chunki biz iymonimizdan nima deydi, zaif qolyapmiz. Bizani shubhaga solib qo'yapti degan gaplarni ham tashlab olishdi manga. Ya'ni men ularni shubhaga soldirganman. Birinchidan xudo ularni shubhaga soldiradi, chunki ular shaytonga ishonadi. O'shaning uchun musulmonlar maqsadi bor, hozir buni qo'yib berib siz isbotlab bermoqchimisiz? Yo'q, muqaddimada hozir bu siz dedim. Muqaddimada xo'p, mayli siz savol bering, mayli men savolingizga javob beraman, aka. Bemalol savol bering, gaplashamiz. Endi nima deydi, hozir bu orqadagi siz bilmagan matndagi bo'lgan voqeani hozir siz qo'yib beryapsiz, orqadagi matn nima bo'lganligi haqida xabaringiz yo'q. Chunki u yerda kontekst bor, u yerda juda ko'p voqealar bo'ldi. Do'stim, insoniy jihatdan siz meni do'stimsiz, iymoniy jihatdan biz muxolifmiz. Shuning uchun aytyapman, do'st sifatida gaplashayotgansiz, meni shaytonga iymon keltiradi deyapsiz qayerdadir. Bu uchun agar uzr so'rasangiz, suhbat davom ettiramiz. Chunki keyin gaplashamiz. Sizga hali hech kim haqorat qilgani yo'q, sizga hech kim la'nat aytgani yo'q, sizga nisbatan haqorat qilgani yo'q. Siz biz musulmonlarni shaytonga iymon keltiradi deyapsiz va aytyapsizki, Qur'onni yaxshi bilaman deyapsiz. Oxirigacha eshitaylik, suhbatga o'tamiz. Men sizga o'zingizni tanishtirish imkoniyatini berganimda
imkoniyatini berganimda yolg'on gapiryapsiz. Yolg'on gapirmayapsiz. Sizda hozir siz bilmagan holatda adovat uyg'otyapsiz. Hozir bilmagan holatingizda adovat uyg'otyapsiz. Yo, masalan bizni musulmonlarni shaytonga nima bo'lganligi haqida musulmonlarni shaytonga iymon keltirdi deyish adovat uchun. Gapni eshitish kerak, do'stlar. Masihiylikni shaytondan kelib chiqqan degan insonga shunaqa javob berilgan ekan. Masihiylikni shaytondan kelib chiqqan deb aytganligi uchun Masihiylik yo'q, u o'sha joyda javob berasiz. Sizni o'zingizni tanishtirish haqida gap ketyapti. Eshiting. Mana shu joyda javob berdim aka, mana shu joyda javob berdim. Shu joyda javob berdim aka. Bu mana haqorat qilgan insonga bu javob tarzida berilgan. Siz matnni bilmaysiz. Siz hozir matndan tashqarida holatda siz javob beryapsiz aka. Bu yaxshilikka emas, sababi siz matnni bilmasdan turib, bu yerda qanaqa haqoratomuz so'zlar aytilganligi haqida bilmaganligingiz uchun siz hozir faqat bir tomonini ifodaga berishga qilyapsiz. Bo'pti aka, sog' bo'ling, chunki nima deydi bu? Bo'ldi, hali suhbat boshlamadik, man sizni muqaddimada kimligingizni ko'rsatyapman. Yo'q, bo'ldi, man xo'p aytdi shu gapni, davom ettiring, nima qilasiz? Demak, orqadagi siz bilmagan, siz bo'lmagan joydagi gaplarni gapirishlik kerak. Demak, bo'ldi, uni to'xtatamiz, yoqamiz. Bir narsani bahona qilib qochib ketishga hojati yo'q. Endi siz bilan Injil haqida gaplashamizmi, Qur'on haqida gaplashamizmi, Qur'on bilimlari haqida, Qur'on bilimlari haqida ma'lumot uchun zo'r. Siz haqida gapiribsiz yaqinda. Aka. Siz Injil haqida gapiribsiz. Siz o'shani yana eslating bizga shu to'g'risida. Juda ko'p noto'g'ri gaplar gapiribsiz. Faraklitus kim aka? Faraklitus Muhammad degani, Ahmad degani. Xo'p, siz qayerdan oldingiz bu gapni? Faraklit eski Yunon, eski Ibroniy tilida Ahmad degani, ko'p maqtovchi degani. Lug'atdan oldim. Paraklitus Ahmad demagan, Xomiy degan aka, Xomiy degan. Nimaga birinchi najotkor dedinglar unda? Degan so'z yo'q. Ahmad so'zi ma'nosi maqtalgan degani. Kim aytdi maqtalgan degani? Maqtalgan degani. Xomiy ma'nosi boshqa bir ma'no. Ahmadni kim aytdi maqtalgan deb? Mahmud maqtalgan bo'ladi. Ahmad nima? Ham so'zidan olinganmi aka? Mahmud bo'lsa olinganmi aka? Arab tilini bilsangiz, Mahmud bo'lsa maqtalgan bo'ladi. Ahmad degani ko'p maqtov aytuvchi degani. Farqi bor. Ahmad bilan Mahmudni farqi bor. Bo'lsam, Ahmad so'zi Muhammad so'zi bilan Mahmud so'zidan negizi Ahmad so'zi hisoblanadi. Ham so'zi hisoblanadi. Negizi ham hisoblanadi, ham. Ahmad emas. Bo'ldi. Ahmad so'zi qaysi so'zdan olingan? Ahmad so'zi ham so'zdan olingan. Hamdan olingan, ha? Maqtalgan bo'lsa Mahmud bo'ladi. Maqtalgan. Faraklitus deyapsiz. Yo'q, Faraklitus bu arabcha emas. Men sizga maqtalgan demayapman. Men sizga ham so'zidan olingan degan ma'noda aytayapman. Siz aytayapsiz Faraklitus bu maqtalgan degan so'z degandan kelib chiqdi deb aytyapsiz. Ya'ni o'sha Ahmad so'ziga to'g'ri keladi deyapsiz. Aslida Paraklitus bu xomiy, yupatuvchi degan ma'noni bildiradi. Bu yerda maqtalgan yoki tanlangan degan ma'noni bildiradi. Hop, sizga ham savol. Qatta olyapsiz. Grek tilida hozir siz qidirib ko'ring. Yo'q, yo'q, men qidirib ko'ray. Paraklitus bu grek tilidan olingan so'z. Yo'q, Faraklitusni, Faraklitus. Injil kitobini ochib o'qing, yozilgan, matnida yozilgan, Injilda matnida lug'atlar joyi bor. Lug'atlarda, shu grek tilida. Injilni asl lug'ati yo'qchi. Haqida yozilgan. Do'stim, Injilni asl lug'ati yo'qchi hozir. Yo'q, qarang aka, grek tili bugungi kunda ham bor aka. Yo'q, Injilni asl lug'ati yo'qchi. Ha, bor. Siz biror grekdan so'rab ko'ring, ma'nosi nima ekan deb. Grek sizga tushuntirib beradi. Yo'q, men grekni ko'chadagi grekdan so'ramayman-ku. Xo'p aka. Ko'chadagi grekdan so'ramayman-u men, lug'atdan so'rayman. Faraklitus eski grek. Xo'p, lug'atingizni oching aka. Lug'atingizni oching, grek tilidan. Siz Xomiy. Mana qarang. Nechinchi o'sha Faraklitus haqidagi Injilda oyat nechinchi oyat? 14-chi bob bilan 15-16-chi boblarda kelgan. Sizga xohlasangiz o'qib beraman. 14-chi bo'ladi. Nima ma'no bildiradi? 14-chi bob. Xo'p, 14-chi bob 15-16 deyim. Sizga gapiraman. 14-ni hozir sizga bildiraman qaysi oyatlardan o'qing. 14-chi bob 16-17-dan o'qing. 14-chi bobni ochdim. Yahyo payg'ambarning boshini olish. Mattomi? 16-17-ni oyatini o'qing. 16-17-ni oyatini o'qing. Lekin Iso ularga, ular ketishlari kerak emas, sizlar ularga ovqat beringlar dedi. Bu yerda bizning 5 ta non va 2 ta balig'imiz bor xolos deyishdi unga. Ularni bu yerda menga keltiringlar dedi Iso. So'ng u xaloyiqqa o't ustida yonboshlashlarini buyurdi. 5 ta non bilan 2 ta baliqni olib osmonga qarab duo qildi. Nonlarni sindirib shogirdlarga berdi. Ular esa xaloyiqqa tarqatishdi. Hammalarining qorni to'yib ortib qolgan burda nonlarni terib olishganda to'ra 12 savat chiqdi. Yeganlari esa xotinlar va bolalardan tashqari 5000 ga yaqin edi. Matto. Matto Injil 14-chi bob. Qatto. Yo'q, Mattoda emas, Yuhanna. Yuhanna? Yuhanna 14-chi bob.
14-chi bob. Nechinchi oyat o'qing? 16-17 deb. 16-17. Xo'p, 16. Men otamga murojaat qilaman va u to'abad sizlar bilan qoladigan boshqa yupatuvchini yuboradi. Bu yupatuvchi haqiqat ruhidir. Dunyo uni qabul qila olmaydi, chunki uni na ko'radi, na biladi. Sizlar esa uni bilasizlar, chunki u sizlar bilan doim birgadir. U ichingizda yashaydi. Sizlarni yetim qoldirmayman. Yana oldingizga qaytib kelaman. To'xta. Xo'p. To'xta. Bo'ldi. Xo'p, bu yerda qani? Bu agar qaraydigan bo'lsak mana. Bu deputat men osmonga qo'tqaga murojaat qilaman. Birinchidan islomda otaga murojaat qilish yoki ota deb ishonishlik bu kufr hisoblanadi. Hech qanaqa. Bu yahudiylik bilan masihiylikdagi tushuncha. Yo'q, siz borki o'zingizdan o'zingiz falsafa o'qimaydi do'stim. Ota deganda qadimgi din va lug'atlarni barchasida Allohga murojaat qilingan. Ota majozdan ishlatilgan. Rahmat aka. Allohga murojaat qilingan, yakka-yakka murojaat. Ota deganda shunga ishonamiz aka. Yo'q, siz undan keyin otani o'g'li bor deb ishonasiz. Men sizga aytaman. Siz undan keyin otani o'g'li bor deb ishonasiz. Otani o'g'li majoziy ma'noda. Ha, majoziy ma'noda. Keyin o'sha o'g'illi xudo deymiz. Majoziy ma'noda o'g'li deymiz. Biz endi to'xtang. Yupatuvchi 96-yildagi Turkiyada muqaddas kitob jamiyat tomonidan bosilgan 1996-yildagi Injilda bitta yupatuvchi. Yuhanno 14-chi bob. Endi to'xtang, 80-yillardagi yillardagi Injilda nimaga yupatuvchi emas? Nimaga qutqaruvchi? Nimaga o'zgartiryapsiz lug'atlarni? Nimaga Injilda? Oldingi Injilda yupatuvchi emas. Qutqaruvchi qanday yozilgan ekan? Qani ko'rsating menga. Qayerda qutqaruvchi yozilgan? Qutqaruvchi kelmaydi hech qayerda. Manda 96-yil nusxasi. Injilning 96-yil nusxasi. Xo'p, tashab bering menga Abdullohni, anaqa nimasi bor Abdullohdan, menga tashab bering, mayli. U to'g'risida gaplashamiz. Shaf surasining 6-oyatida, Araf surasining 157-oyatida u yerda nima deyilgan? Shu to'g'risida kelgan, ya'ni bashorat bor degan, bilasizmi? O'qing arabchasini o'qing-chi. Siz aytishingiz bo'yicha arabchasini o'qing-chi. Shart surasini o'qing. Yo'q, endi arabchasini emas, men sizga misol keltiryapman-da. Madam sizga misol keltirib Injildan o'qib berdim. Men sizga Injildan o'qib berdim aytgan oyatingizni. Endi siz menga oyatdan misol keltiryapsiz. Arabchada o'qiyapman aka. Yolg'on gapirdingizmi arabchada bilaman deb? Yolg'on gapirdingizmi arabchada o'qiy olaman deb? Arabchada o'qiy olaman, lekin qiynalib o'qiyman aka. Qiynalib bo'lsa ham o'qib bering. Shart surasini. Shart surasidagi 6-oyatni qiynalib bo'lsa ham o'qib bering. Sizni bir guruh bolalar sizni aldagan yolg'on gapingizga ishonib yuribdi. Arab tilini bilmasligingiz bilib turibman-da. Abdulloh Ibrohim sizga tashavoraman hozir. Boshqa Injilni boshqa nusxasida Xomiy deb tarjima qilingan. Yuhanno 14:14-16 oyatda. Xomiy, to'g'ri. Xomiy. Bu joyda nimaga yupatuvchi, bu joyda Xomiy? Yupatuvchi bilan Xomiyni lug'at e'tiboridan bir-biridan mutlaqo farqi bor. Bitta ilohiy kitobda nimaga ikki xil ma'no aytilyapti ikkitasida? Sizga savol, shu savolga bizga ijobiy javob bering. Qur'onda unaqa gap yo'q. Qur'onda ham shunday emasmi? Unaqa emas. Qur'onning Afrikadagi qiroati bir xil. Shu ma'noda keladimi aka? Yo'q, ma'noda kelishligi Qur'on emas. Qur'onni ayni arabchasida Afrikada ham o'sha Qur'on, Indoneziyada ham o'sha Qur'on, O'zbekistonda ham o'sha Qur'on. Qur'onning biror oyati arabiy lug'atda boshqa nusxada boshqacha ishlatilmaydi. Bir joyda yupatuvchi, bir joyda xomiy deyilmaydi. Qaysi oyatni o'qib bering? Siz Shart surasini o'qib bering, keyin siz birinchi savolingizga javob bering. Sizga aytdim men, Injilda 6-oyatida yo'q, men o'qiyman. Hozir. Agar xato qilsam, uzr so'rayman, lekin o'qib beraman. Qo'limdan kelgancha. Xo'p. Va man adlamu mimma
iftara, mimmen iftara, mimmen iftara lan lahil, lahil kâziba, ve huve yedda ilel islam, ve lahu la yehdil kavme, la minin. Zalimi. Ha, zalimin, huzur. Zalimin. Kim bu şarkı sorası mı bu? Başka soru okuyabiliriz. Şarkı surasını açtım hakim. Yok, şarkı surasında bunun ayeti yok. Huzur. Tohtay. 6. ayet mi? 7. ayet okumuyor mu? Tohtay. 7. ayet okumuyor mu? Sizden şarkı surasında. Vaid. Ne demek ya ki? Şarkı surasında. Şarkı surasında okuyayım. Şaf dedim hakim. Şaf dedim ben. Şaf. Şaf mas, saf. Şaf surası. Saf. O şu ayetteki yani şu başa bakalım. Şu an ettim hakim aslında. Yeni tohtan geldi. Buldu. Sizi düşünerli. Yeni yukarıda siz uzun ayet bu işiniz gerek. Kur'an'ı yakışı bilemen, ilgari Müslüman bugün ben, hemen aslında zor bilemen. Hiç nesini bilmeyiz. Siz Kur'an'dan yarım ta ayetini okuyor olmayız. Bunu ayırmadım. Siz Kur'an'dan yarım ta ayetini doğru okuyor olmayacak adamsınız. Siz adamların başına eğlendirip, Kur'an'ı zor bilerken bu, ha bir nesini bilmezse bu, not doğru yapırmaydı bu, deyip adamların bir ikisini başına eğlendiriyor. Siz bilirsiniz mi? İncil'ni siz bilirsiniz mi? Ben İncil'ni bilişke birinciden. Ben İncil'ni hemen kadar bilemem. Lekin İncil'ni bilişke mecbur mesela. Çünkü İncil'de... Hani Yubatürçü işte, diyen joyda, Yubatürçü diyen joyda ki. Siz suhbet medeniyetini bilirsiniz mi? Yubatürçü diyen joyda, çıkan okuyayım. Suhbet medeniyetini bilirsiniz mi? Bilemem ne ki? Siz ben cümlemi tüketken de ikinci cümle başlayayım. Ben sizi suhbetinizi eşitip durup ikinci cümle başlayayım ben. Hadır menge söz mü ya sizge söz mü? Eğer sizge olsa yapayım. Ben işten ahır geçen. Ben de sabır bak. Ya siz bu yerde nahaklık ile yapsız da ki. Nahaklık ile yapsın. Şimdi hazır Instagram'da 1300 adam kurup durup de. Mana bu Facebook'ta 840 ta odam ko'rib turibdi. Kim nohaq, kim haq, uni qo'yib qo'ying shu xalqni o'ziga. Siz meni haqsan, nohaqsan deb baho berishlik anaqasiga o'tmang. Alloh baho beradi o'zi aslida. Injilda shunaqa gap bor. Sen sud qilmasan, birovni aytlama, Alloh aytadi degan. Endi siz yolg'on gapirganingizni, Qur'onni bilmasligingizni tan oling. Qur'onni o'qiy olmaysiz arabchasini. Tanolaman ekin. Ha buldu. Bu en ikinci kodam. Sizler etken gap kodam. Yuhanna 14. babda. Yuhanna 14. babda. 1996. yıldaki basma. Mene Türkiye Mukaddes Kitap Cemiyeti de. 14. bab. 14. bab 16. ayet. Ben otamga müracaat kılaman. Ve ta abad sizler bilan qoladigan başka yupatuvchini yuboradi. Başka yupatuvchini yuboradi. Ha? Muhammed haqida gapiribdim. Bildim Muhammed haqida. Yo, hali haqida gap yo'q. Men sizga savol beryapman. Siz muqaddas İncil kitobini muqaddas kitobi deb da'vo qilayotgan kitobda bu nusxada yupatuvchi deydi. Boshqa nusxada Abdulloh Ibrohim tashaydi. To'g'ri aytibdi. Ikkinchisida homiy deyapti. Buni menga jamlab bering. To'g'ri aytibdi aka. Sizni to'g'ri aytibdi degan. Sizni to'g'ri aytibdi degan shaxsiy tushunchangizni inson aqida qilib olishga majbur emas. To'g'ri aytibdi, alkashlar aroqni ichishni ham to'g'ri aytibdi deyapti. Zinokorlar zinoni ham to'g'ri deyapti. O'g'rilar o'g'riligini to'g'ri deyapti. Bizga u shaxsiy tushunchangiz kerak emas. Bizga javob bering. Ilohiy kitobda bitta jumla ikki xil yozilishi mumkinmi? Bu tarjima aka, bu tarjima. Bo'lmasa, bo'lmasa o'zini grek tilidagisini oling. Bo'lmasa aslini grek tilida. To'g'rimi? Yo, grek tilida. Grek tilida chiqadi, to'g'rimi? Siz injilni grek tilida bo'lgan deyapsizmi? Albatta. Kim aytdi? Grek tili bo'lmagan İsa alayhissalom. Buni tarix aytibdi aka. İbroniy tilida bo'lgan. Bilasizmi, Abron aka? Qayerda siz misolingiz bilan, dalilingiz bilan keltiring? Dalil keltiraman İsa alayhissalom. Yunon tili xuddi Sovet davrida, rus tili Sovet davrida qanday mukammal, qanday nima deydi, umumiy til bo'lganligi, davlat tili bo'lganligi kabi o'sha anaqa Quddus shahri ham va butun Yahudiya ham hammasi Rim imperiyasi davrida yashaganligi uchun ular grek tilida gaplashishgan ekan. Grek tilida gaplashgan. O'shaning uchun uni shogirdlari ham hammasi bilishgan bu tilni. Bu shu tilda yozishgan. Yo, hozir
Hazır. İsa aleyhissalatu vesselam gapla. Siz gapi eshitmadi ekan. Sizni gapingizni nuqtangizgacha eshitdim. Men gap boshlasam abror ketdi. Uzr aka. Uzr aka. Yo'q. Savolga javob bersangiz, nima uchun bitta kitobda yupatuvchi, ikkinchi kitobda homiy deb yozilyapti? Nimaga asl nusxaga murojaat qilish imkoniyatimiz yo'q? Javob bersam bo'ladimi? Ha, sizdan so'rayapman. Bugünkü günde 50 binden aşık yangi akdni qo'l yozmalari bugünkü günde saqlanadi. Ular grek tilida buni har bittasini o'sha o'qiydigan bo'lsangiz, bu yerda parakletis deb yozilgan. Buni tarjima qilish, yunon tiliga tarjima qilish, yunon tilidan tarjima qilish, ya'ni siz yupatuvchi deysizmi, homiy deysizmi, qaysi tilda bo'lsa ham, biz har doim o'sha grek tiliga qaytib borsak bo'ladi. Aka. O'shaning uchun bu yerda yupatuvchi ma'nosida agar birinchi Yuhannoni 2-chi oyatini o'sha yerda o'qisangiz, birinchi boshqa bu yerda aytiladi, ya'ni boshqa yupatuvchi yuboraman deydi. Iso Masih, to'g'rimi? Birinchi yupatuvchi bu Iso Masih deydi. Birinchi homiy va yupatuvchi Iso Masih deydi. Ikkinchisi bu muqaddas ruh edi. O'shaning uchun shunday keladi. Bu grek tiliga qaytib boradigan bo'lsak, parakletus so'zi hali ham bor. Uni hech kim rad etib olmaydi aka. Kim rad etmeydi, doğru. Endi tushuntirib bersam bo'ladi, aka, o'zimni bilim boricha shu sizdan nima deydi, shu 14-chi bobni 15-16 oyatida. Tushuntirishingiz mumkin, lekin siz bilan hozir endi suhbat qilaylik deyapman, endi siz imkon beringda menga. Imkon beringda menga. Meni gapirtirmayapsizki, faqat siz gapiryapsiz. Mayli, siz gapiring, keyin to'xtayman. Siz gapiring, men to'xtadimman. 3-chi marta ogohlantiryapman sizni. Sizni tushuntirib berishingiz mumkin. Hozir qisqa muddat gaplashdik. Qancha bo'ldi taxminan muddatimiz? Yarim soat bo'pti. Yarim soat ichida sizda yolg'on fosh bo'ldi. Muqaddas kitob to'g'risida gapiradigan odamning yolg'oni yarim soatda fosh bo'ldi. Arab tilini bilaman, Qur'onni yaxshi bilaman, Ibroniy tilini yaxshi bilaman degan odam. Uni talab qilmadik yoki? Uni talab yetarlicha bilimim bor dedim men. Yetarlicha bilimim bor dedim. Yashang, yetarlicha emas. Yetarlicha bilimim bor. Yetarlicha emas. İslam'dan sorayım cevap veriyorum. İslam'dan sorayım cevap veriyorum. Hop, macaz bilen... Bana ben yeterli çıkıyorum. Macaz bilen hakikat farkına ait verin içime. Macaz bilen hakikat, macaz. Kaysi mi anladın sözü? Bu İslamiyet'in sözü. Savar mı bu? Ha? İslam'ın aslını örgüt edigen usul bu. Macaz bilen hakikat farkına ait verin. Kaçan hakikat burada, kaçan macaz burada. Hakikatın tarifini mi, macazın tarifini mi? Cümlede. Hakikat o'zgarmas narsa, majoz bu o'zgaradigan narsa. Qattiqroq aytyapsiz. Men o'zimni fikrim, o'zimni aytyapman. Siz islomdan savol bering, aka. Islomdan savol bering. Savollardan bermang. Nima deganda? Bermang. Sizga aynan islomdan savol beryapman. Abror aka. Sizga aynan islomdan savol beryapman. Sizga aynan Abror aka. Men bitta menga qarang, Abror aka, iltimos, bitta savol so'rayman. Siz hozir bekordan-bekorga vaqtingizni sarflayapsiz-da. Nimaga yolg'onchi? Shu Faraklitus haqida gaplashaylik. Yo'q, Faraklitus haqida gaplashyapmiz-da, sizdan so'rayapman. Faraklitus nimaga Faraklitus bo'lib qolmadi? Boshqa tilga tarjima qilinganda-ya. Masalan, meni ismim nima? Abror. Chunki tarjima qilinadi, aka. Tarjima qilinadi. Eshting, yolg'on. Noto'g'ri-da, ilmda noto'g'ri narsa. Meni ismim Abror. Fransuz tilida ham Abror, ingliz tilida ham Abror, rus tilida ham Abror desa, meni shaxsiyatim saqlanib qoladi. Agar Abrorni yaxshi odam, yaxshiliklarga muvofiq odam, hamma yaxshiliklarni o'zida jamlagan odam deb tarjima qilinsa, mening ot ismim sifatga aylanib ketadi. Keyin 10 yil, 20 yil, 100 yildan keyin Abror degan shaxs tarixdan yo'qolib ketadi, sifatga aylanadi. Bu lug'at e'tiboridan eng katta xato. Nimaga Paraklitusni Injilda Paraklitus qilib qo'ymadi? Nimaga? O'sha Ibroniy tilda nimaga qolmadi? Nimaga ism qolmayapti? Nimaga tarjima qilyapsiz? Chunki Muhammad ismini, Muhammad ismini yo'qotishlik uchun qilingan urinish bu. Nimaga Faraklitus qolmaydi? Nimaga Faraklit qolmaydi o'rnida? Nimaga tarjima qilyapti? Meni ismimni tarjima qilishlarga men rozi emasman. Sizga savol, bering javob. Rahmat abdu aka. Bu yerda Faraklitus, birinchidan Faraklitus va Faraklitus emas, ikkinchidan bu yerda agar o'sha Yuhanna 14, 16-17ni o'qisangiz, keyin 14 bob 26-chi oyatini o'qisangiz, Yuhannani 15:26-27 o'qisangiz, Yuhannani 16:7-15 o'qisangiz, u yerda bu ism emasligi, balki bu o'sha ta'rif ekanligini ko'rasiz, guvoh bo'lasiz. Yo'q, mening guvoh bo'lishim. Siz
Siz ilmiy javob bermayapsiz. Sizda falsafa is kerak emas. Sizda yolg'on gaplaringiz kerak. Javob beraman-da, aka, to'xtab turing. Yo'q. Agror aka, to'xtab. Faraklitni nimaga faraklitni grek tilida turibdi, lug'atni qarang deb yotibsiz. U ism. Mendan keyin bir odam keladi. Bir odam keladi mendan keyin deb bir odamning nomini aytibdi bir kishi. Uni siz sifat qilib tarjima qilib olsangiz, Shahlo ertaga ko'k ko'zga aylanib ketadi. Shahlo degan qiz dunyodan yo'qoladi. Ko'k ko'z haqida gap ketadi u yo'g'i. Noto'g'ri. Agror aka, imkon bering gapirishga. Sizga imkon beryapman, imkon beryapman sizga. Menga siz o'zingizni falsafangiz aytmang, menga ilmiy javob bering. Birinchi, yo'q, ilmiy javob beryapman aka. Dalil bilan. Birinchi Yuhannoni, ikkinchi bobini birinchi oyatida ham shu paraklit so'zi keladi. Birinchi Yuhannoni to'xtang. Otamizning xudoni. Birinchi Yuhannoni, xo'p. Birinchi Yuhannoni, ikkinchi bob, birinchi oyatida o'qib berasiz. Uchinchi kuni Jalilaning Kana shaharchasida nikoh to'yi bo'ldi. Yo'q, birinchi Yuhanno. Birinchi Yuhanno aka, birinchi Yuhanno. Birinchi Yuhanno. Birinchi Yuhanno maktubi. Siz Yuhanno, Yuhanno xushxabarni o'qiyapsiz, aka siz. Birinchi Yuhanno maktubi bor. Maktub, Yuhanno maktubi. Xavoriylarga o'tib ketdim. Ikkinchi bob, birinchi oyat o'qing. Birinchi Yuhanno. Birinchi Yuhanno. Ikkinchi bob. Ikkinchi bob, birinchi oyat. Birinchi oyat. Isoning dastlabki mo'jizasi shumi? Yo'q. Birinchi Yuhanno degan kitob bor ekan. Birinchi Yuhanno maktubi degan kitob bor. O'qib beraman aka. Xo'p. Xohlasangiz o'qib beraman. O'qib bering. U bizni gunohlarimizdan poklash uchun qurbon bo'ldi, shumi? Yo'q, uni tepasini o'qing. Aziz bolalar, birinchi oyatni o'qing. Aziz bolalarim, gunoh qilmanglar deb men sizlarga shularni yozayapman. Bordi, birortamiz gunoh qilib qo'ysak, otamiz Xudoning oldida homiyimiz Iso Masih bor, u solih zotdir. Shumi? Aha, homiyimiz bu yerda paraklit so'zi shu yerda keladi. Birinchi paraklit bu Iso Masih edi. O'shani 14-chi bobni, Yuhanno kitobining 14-chi bobni 6-7 oyatida yana boshqa paraklit yuboraman deydi. Ha. Bu yerda muqaddas ruh haqida keladi. Va muqaddas ruh Havoriylar kitobining 1-chi bobida o'qisangiz, o'sha muqaddas ruh kelganligi haqida, ular shogirdlarining ichida bo'lganligi haqida, ya'ni ularning ichiga kirganligi haqida nima bayonot kelgan. Va agar shu 16-17 ni o'qiydigan bo'lsangiz ham, bu yerda yozganki, bu yerda aytadiki, hozir nima? Shu joyni ochib bor. Muqaddas ruh sizlarga hammasini o'rgatadi. Yo'q, to'xtaymiz. Bu dunyoga tegishli bo'lganlar uni qabul qila olmaydilar, chunki uni ko'rmaydilar ham, bilmaydilar ham. Muhammad payg'ambarni ko'rganmiz, uni bilishgan ham, men ko'rmaganman, lekin odamlar ko'rgan, uni bilishgan ham, sizlar uni bilmaysizlar, chunki u sizlar bilan yashamoqda. Hozir shogirdlar bilan u muqaddas ruh orasida edi o'sha Iso Masih bo'lganda, chunki muqaddas ruh orqali ular har xil mo'jizalar qilishgan shogirdlar ham. Va aytadi, u ichingizda bo'ladi. Kelganida, shu 14-chi bobning 16-17 oyatida, u ichingizda bo'ladi. Va buni havoriylarni birinchi bobda ko'rishimiz mumkin. Bu yerda muqaddas ruh tushib keladi ularni ichiga va ular har xil tillarda gapira boshlaydilar va mo'jiza ko'rsata boshlaydilar, o'liklarni tiriltira boshlaydilar va har xil mo'jiza ko'rsata boshlaydilar. Bu yerda paraklitus shu ma'noda keladi aka. Xo'p, paraklitusni birinchi, masalan, hamd so'zi hamd so'zidan olingan jumla birinchi joyda, masalan, bir joyda fe'l sifatida ishlatilsa, Iso homiy edi desa, u joyda sifat bo'ladi. Isoning sifati homiylik. Bu yerda homiy deyapti endi. Boshqa joyda yupatuvchi deydi-da. Endi yupatuvchi bilan homiyni o'rtasini qanaqa bog'laysiz? Hali siz unga ancha qiynalasiz. Lekin Faraklitusning o'zi kelsa va u ism sifatida zikr qilinsa, bir insonga nisbatan ism bo'ladi. O'sha ismni o'zini davom ettirish kerak. Biz Muhammad alayhissalom haqlarida gapirar ekanmiz, Muhammadni alayhissalotu vasallamni hech qachon ismlarini tarjimasini keltirmaymiz hech bitta joyda. Muhammad deymiz sallallohu alayhi vasallam. U ism o'zi ism bo'ladi, lekin yonida mehribon edi, rauf edi, rahim edi. Unga zulm qilganlarga ham mehribonlik qildi, uni o'ldirmoqchi bo'lganlarni ham u kechirdi. Kechirimliligi, bunga o'xshagan narsalari yonma-yon sifat kelaveradi. Siz hozir
bir insonga sifat sifatida keltirgan narsani menga misol keltirib, buni mutlaq boshqa joydagi aniq ism sifatida kelgan narsani berkitishga ishlatyapsiz. Buni sizga o'xshagan 30 minutning ichida yolg'on gapirib, yolg'onni tan olgan odamdan qanday qabul qiladi muqaddas din deb odamlar? Siz dinni bilmaysizki, yolg'on gapirib o'zingizni. Matnni o'qing. Matnni o'qing. Matnni o'qidim hozir. Matnni o'qing, abro. Matnni o'qidim. Yo'q, siz agar qaraydi, bu yerda birinchi parakletus bu Iso Masih deb aytyapti. Bizning homiyimiz, ya'ni o'sha parakletus Iso Masih deb. Yo'lida Masih turibdi. Iso Masih o'zi aytyaptiki, Iso Masih deyapti. Ha, aytyapti. Lekin men to'xtanglar, men sizga bir narsa aytay. Sizga bir narsa aytay. Yo'q, men sizga bir narsa aytay. Hozir yo'q, siz bilan bir narsani kelishib olmadik hali. Sizga savol berdim. Xo'p. Biz asl nusxadan gaplashishimiz kerak edi o'zi asli. Asl nusxa yo'q. Biz hozir qo'limizda tarjimadan gaplashyapmiz. Tarjimada xohlagan narsani aylantirib ketish mumkin. Chunki bitta Injilda yupatuvchi deyapti-da, o'sha Injilni boshqa nusxasida xomiy deyapti. Menga bunga javob bermadingiz. Menga javob bermadingiz. Javob berdim, aka. Javob berganingiz? Javob berdim. Qanaqa qilib muqaddas kitob chiqmadi? Endi masalan, endi kim savol sizga? Kim kafolat beradi? Bundan 100 yildan keyin o'sha yupatuvchi bilan xomiy kalimalar olib tashab boshqa ma'no ishlatib ketmasligiga. Muqaddas kitob degan kitobingiz o'zgartirilmasligiga, boshqa tarjimalar ilova qilinmasligiga kim kafolat beradi? Aka. Qolanda yaqingacha yerni tekisligi haqida, yerni tekis shaklida yaratdik, yoyib qo'ydik degan so'zni yaqingacha shu 19-chi asrgacha shu tarzda tarjima qilingan, to'g'rimi? Qolanda. Yo'q, to'xtang aka, gap oxirigacha gapiring. Yaqinda bekor gapda to'xtang, boshidagi to'g'rimi degan gapingizni bekor gap deyapman, yolg'on. Keyingi davom etishmi? Yolg'on gap. Qur'oni Karimda yer haqida 8 ta oyat bor. Bittasida beshik degan, bittasida tekis degan, bittasida dahaha degan. Men noto'g'ri misol so'radim, men. Shu dahaha so'zi hozir tarjima qilinganda qanday tarjima qilinadi? Oldin qanday tarjima qilinadi? Tarjima Qur'on hisoblanmaydi. Bizda tarjima Qur'on hisoblanmaydi. Tushundingizmi? O'shaning uchun Injilni tarjimasi Injil hisoblanmaydi. Bu lug'at e'tiboridan siz ilm, fan, filologiya kitob o'qiganmisiz? Haq bilan haqiqat bilan majozni farqiga bormayapsiz. Qanday qilib siz bunaqa lug'at orasiga kiryapsiz men bilan? Men o'zim filologman. Siz ilmiy shubha qilasiz, siz ilmiy shubha. Men ilm ko'pligini aytmayapman. Muqaddas kalomga kirganda. Siz men bilan muqaddas kalom haqida gaplashar ekansiz. Siz o'sha ilmni saviya darajasida o'qishingiz kerak-da. Qanday qilib men sizga aytayotgan gapni tushunmasangiz davom etamiz. Etib bo'lmaydi-ki. Davom etib bo'lmaydi. Sizga savol. Injilni biror joyda sizga savol. Sizga savol. Injildan gapiryapsiz. Sizga savol. Injilni biror joyda joydan gapiryapsiz. Injilni biror joyda Iso alayhissalom menga ibodat qilinglar deganmi? Demagan. Nimaga? Men sizga savol beraman endi. Iso o'zini Masih deb aytganmi Qur'onda? Qur'onda Iso o'zini Masih deyman deb aytganmi? Yo, Alloh taolo uni Masih deydi. Siz mantiqingiz bilan kirib chiqadigan bo'lsa, men Maryamning o'g'liman deb aytganmi? Yo'q. Bundan bitta ramkaga solib qo'ya olmaysiz. Nimaga? Bittasida ilohlik da'vo qilyapti, bittasida bir ayolni farzandini da'vo qilyapti. Farqi bor bularni. Siz kirdingiz endi. Masihiylar savol eshitdi. Xudolikka ishonadi. Sizning savolni qaytadan eshiting. Injilga da'vo qilayotgan, hozir o'zi ishchi gruppalarga kirib, kimdandir shubha soldirganimiz uchun. Bu saviyada qanday shubha soldirasiz? O'zingiz bilmayapsiz nima deyapti. Siz uni masihiyni aytyapsiz. Siz uni masihiyni bilmaysiz nima bo'lgan. Sizki, siz. Siz bilmagan joy haqida gapirmang. Men joy haqida gapirmayapman. Sizning lug'atingizga aytyapman. Sizning lug'atingiz. Qora tomuz narsada bo'lgan narsa siz bilmaysiz aka. Siz lug'atingizga aytyapman. Siz aytyapsizki, Injilni yaxshi bilaman, Qur'onni yaxshi bilaman. 5 vaqt namoz o'qirdim. Yolg'on gapiryapsiz. Siz 5 vaqt namozni o'ziga yarasha deb aytyapsiz. O'ziga yarasha. Aldash uchun aytyapsiz. Odamlarni aldash uchun. Qur'onda sizga o'xshagan odamlar haqida bor. Men o'sha deb aytyapman. Qur'onda sizga o'xshagan. Qur'onda sizga o'xshagan odamlardan Qur'on ogohlantirgan. Aytganki, Masihiy dinini da'vat qiladigan, o'zicha o'sha nasroniylikni haq deydigan odamlar kunning yarmida iymonga kir. Kunning yarmida iymonga kir. Qolgan yarmida iymondan chiq,
shunaqa qilib odamlarni qalbiga shubha solasan degan. Biz sizga o'xshagan odamlarning manyovrlarini, sizga o'xshagan odamlarning manyovrlarini juda yaxshi bilasiz. Sizga savol javob berdim. Siz Isoni Allohning o'g'li deysizlar. Sizlar Isoni Abdulloh o'zi aksiz bo'lar deyapsizlar. Nima deydi? Zomli ishlar qiladi deb aksiz bo'lar deyapsizlar. Sizlar Isoni Alloh deysizlar. Savolga javob bermayapsiz. İsa Alloh bo'ladigan bo'lsa, Injilda biror marta o'zini Alloh deganmi? Savolga javob bering. Boshqa mantiqqa ketmang. To'xtang. Boshqa mantiqqa ketmang. Sabr qilasizmi agar tushunmasin gapirsang? Menga savolga javob bering. Sabr qilasizmi agar tushunmasin gapirsang? Savolga javob bering. Men siz tashib gapirtirgan qo'yibsiz, qani sizga savolingizga javob beraman aka. Gapirtirgan qo'yibsiz. Mark Injili 10-bob 17-19 oyatlar. Ochib o'qing. Ya, men siz bilan hozir o'qimayman, siz bu umuman bir gapirishga yo'l qo'ymayapsiz. Chunki men shunaqaman, ya'ni olib qochishga yo'l qo'ymayman. Mavzuni o'zida ushlayman, manaman deganday. Olib qochishga yo'l qo'ymaysiz. Siz o'zingizcha katta-katta hozir aka. Mark Injili. Savolimga javob bering. Siz arab tilini bilganingiz uchun Mark Injili 10-bob 17-19 oyatlar o'qing. Siz Qur'onni ochasizmi aka? Qur'onni ochaman, siz menga savolingizni bering. Sizga to'yib beraman. Siz menga Mark Injili 10-bob 17-19 oching, savolma-savol ketamiz. Men Qur'onni ochaman. Men o'zi Qur'onni yod bilaman. To'xtang. Bo'lmaydi. Siz menga Mark Injili 10-bob 17-19 oyatni oching. Aka, Suratul Hadid surasini oching. 3-chi oyatini o'qib beramiz agar bilsangiz. Siz savolga javob bermaysizmi? Iltimos. Savolga javob bermaysizmi? Endi birinchi siz aytyapsiz. Birinchi savol so'radingiz, men sizga birinchi savolingizga javob berib, keyin o'rib gaplashamiz. Shu savolga javob bering. Hozir mavzu yo'q qolib qoladi. Isoni Alloh emasligi, Allohning o'g'li emasligi, vali ne'mat emasligi Injilda turibdi. Siz qilgan tarjimada. O'qing Mark Injili 10-bob 17-19 oyatlar. Shuni o'qing, keyin sizning savolingizga javob beraman. Hadisni o'qiymiz. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد آيات وشو آيات نتيجة سيس سيس مارك إنجيلنا أوفين كي أوتامس أوتامس كي ترجمة بري أكيد برينش مورن يحبش ليه توم يوك سيس قاچي يحبس ده ما أظن تقدر تقولي كي باشك أوتامس ما بيمان ألمس سيس إيسا إيسا عليه الصلاة والسلام پیغمبر لر إيسا أنا پیغمبر دیگر آدم اونجا حرمت کرست کن بوده من پیغمبر ما بو آدم پیغمبر ما از بو خدام اوغل دیسه اونا حقارت کن بوده Chunki o'zini haddidan oshiq narsani maddohlik qilgan bo'ladi. Iso alayhissalom bundan pok. Bu Mark Injili aka. Mark Injili 10-bob 17-19. 10-bob. Iso yo'lga chiqayotganda bir odam yugurib kelib, uning oldida tiz cho'kdi-da, "Vali ne'mat ustoz, abadiy hayotga ega bo'lish uchun nima qilishing kerak?" deb so'radi. Iso bunday unga dedi, "Nega meni vali ne'mat deysan? Birgina Xudodan boshqa hech kim vali ne'mat emas-ku. Sen amrlarni bilasan. Qotillik qilma, zino qilma, o'g'irlik qilma, yolg'on guvohlik berma, birovning haqqini yema, ota-onangni hurmat qil." U kishi Isoga dedi, ustoz, bularni hammasini yoshligimdan amalga oshiraman. Bo'ldi. Iso unga mehr bilan, yo'q, to'xtang, oxirga chiqib qo'ying. Iso unga mehr bilan qarab dedi, senga bir narsa yetishmaydi. Borib bor narsangni sol, pulini kambag'allarga tarqat. Mavzu aloqasi yo'q, deb yo'q. Chamoda xazinam bo'ladi. Keyin kelib menga ergashgan. Bu so'zlardan boyning tabi xira bo'ldi, u g'amgin bo'lib qaytib ketdi, chunki uning mol-mulki ko'p edi. Ha, bo'ldi, uyog'i boshqa hikoya. Iso atrofda razm solib, shogirdlarga dedi, mol dunyosi bor odamlarning xudo shohligiga kirishi naqadar qiyin. Endi mana yani, to'xtang. Buyurda sizga tushuntirib berishim mumkin. Yo, davomini tushuntirib bermang. Iso aytyapti, "Nega meni vali ne'mat deysan? Birgina Xudodan boshqa hech kim vali ne'mat emas-ku. Vali ne'mat bo'tdi. Vali ne'mat bo'tdi. Iloh ma'nosi. Iloh ma'nosi. Nimaga meni iloh deyapsan?" Yaxshi degan. Nima degan u yaxshi degan? Vali ne'mat degan nima degani? Yaxshi degan ma'noda. Sizga savol, vali ne'mat nima degani? Vali ne'mat nima degani? Menga grekchasini olib kelinglar. Ne'mat beruvchi degani. Ne'mat beruvchi, yaxshilik qiluvchi degani. Beruvchi emas. Ne'mat egasi degani.
Nimet egesi. Nimet egesi diye. Barcha nimetlerinin egesi Allah. Allah'tan özge ilah yok. İsa'nı kim Allah dese? Biz bunu rad kılmayız. Ha bo'ldi. Şunu aytayapman. Ben. İsa özünü İncil'de Xudoman demegen. İsa İncil'de özünü vali nimet demegen. İsa menge ibadet kıl demegen. İsa'ya. Hiç bitti cayda menge ibadet kılınlar degen büyüdük yok. Bu Kur'an-ı Kerim'de Allah'da takitlenge. Maide suresi'de. Allah Ta'ala İsa aleyhisselam'dan kıyamet günü soruydu. أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ أَتَتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِنْ دُونِ اللّٰهِ deydi. Kur'an'da ayet bu. Sen ey İsa aleyhisselam adamlarga meni ve anamni ilah kılıp alinler deyip aytken mi sen deydi. İsa aleyhisselam yok deydi. Ben aytmaganligimni sen bilesen ki deydi. Ben özümni hakkım bo'lmagan narsalarni aytmayman ki deydi. Menden keyin ular nima ish qilganlarini o'zingga guvoh deydi. Aynan mana shu Injildagi man vali ne'mat emasman, iloh emasman degan gap Iso alayhissalomdan sobit bo'lib turibdi. Xuddi shunga o'xshagan narsa, xuddi shunga o'xshagan narsa. Mavzuni tugataylik, Abror aka deb ketaverish to'g'ri emas, do'stim. Menga gap imkon bermadingizki, siz o'zingiz gapiryapsizki. Sizga savol berdim. Savol so'rab. Savol berdim. Siz savolga javob beryapsiz. Yo'q, men savolga javob berayotganim yo'q. Savolga o'zingiz javob beryapsiz. Siz mana shu joyda Isoni, Isoni iloh emasman. İlah masman. İlah masman degani tan olasizmi shotda? İmkon bering. Gapirsam mayli menda. Gapiring. Bo'lmaysizmi? Gapiring. İlah masman degani tan olasizmi? Bo'lmayman, gapiring. Bu yerda agar ko'rsangiz, boy odam haqida, ya'ni tilyog'malik qilib kelyapti Isoning yoniga, ya'ni boyligi sababli. Ya? Nima bo'ldi? Hop. Nimaga chiqib ketdi? Tushunmadim. Nimagadir chiqib ketdi bizni Zoom'imiz. Hop. Xullas bir odam chiqib olib, hozirgi kunda musulmonlarni aldayotgani fosh bo'ldi va u o'zini atrofidagi unga quloq solib turgan to'g'rirog'i ko'zi ojiz biroz ya'ni cheklangan odamlarni boshini aylantirib yurgan ekan bular. Ular mana shu fikrlari bilan biz Qur'onni yaxshi bilamiz. Qur'onda hamma narsa xato, Injilni yaxshi bilamiz. Injilda hamma narsa to'g'ri qilib aldab yurgan ekan fosh bo'ldi mana. Qur'onni o'qishi bilmaydi. Qur'onni o'qishi bilmaydi. Xo'p, men tushunmadim, Zoom chiqib ketib qoldi. Menimcha Zoom'imizda to'lov muddati qolmagan shekilli. Afsuski, Zoom'dan mahrum bo'ldik, bismillah. Ha, mana yoqildi. Bular biz ko'p hech qachon qochmaymiz-da, bular yana aytishi mumkin. Atalar uçurup koydu dedik biz. Atalar uçurmayız. Sağ taşıyız. Ulan dikir güzeliz yani dostlar. Biz de admin grubumuz var. Şimdi kırsın. Şu linke kırsın. Admin grup. Evet asılar. Hop. Hop. Assalomu alaykum admin guruh, yaxshimisizlar? Yangi linkni tashadim. Zoom chiqib ketib qoldi-da. Shuning uchun shu link orqali yana kirishlarni taklif qilamiz. Javoblarni eshitishimiz kerak. Bo'lmasa Zoom. Hozirgi linkdagi Zoom ishlamayapti, to'g'ri? Men hozir Facebookdan anaqa tashlayman. Facebookdan kommentariyga balki. Yo'q, kommentariyga ham tasha olmas ekanmiz. Shu
linkni bizim Facebook guruhumuzdagi komentariyga tashlab olinglar. Xo'p. Birodarlar, umumiy hodisani sizlarga aytib qo'yay. O'sha ya'ni faoliyati cheklangan nogiron musulmon millatimizga tegishli odamlarni hadafga olib, ularni boshini aylantirib, biz hamma narsani yaxshi bilamiz. Biz Qur'onni zo'r bilamiz. O'shaning uchun undan voz kechganmiz qilib, ulardan turli xil bina bomba yasashga harakat qilayotgan odamlarni ko'rib qoldik bu yoqda. Va u odamlar shu bugungi kunda o'zlari bunga o'xshagan siyosiy harakatni harakatidadalar. Ular orqali millatni ichida turli xil parokandalikni qo'zg'ash niyatlari bor. O'shaning uchun bularni biz ogohlantirish maqsadida bu jonli muloqotlarni qilyapmiz. Aslida bular bilan bahslashlikni foydasini yo'qligini bilamiz bularga nisbatan. Chunki bular yolg'on diniga yolg'on aralashtirgan odamlar. Yolg'onni aralashtirgan, yolg'onni gapirib, Qur'onni bilamanman, Qur'onni zo'r bilganman desa odam qiziqadi unga. "Voy, Qur'onni zo'r bilarkan" deydi, quloq soladi keyin. Odamlarni aldab, boshini aylantirib Qur'onni o'qi desak, mana bu kishi hozir Qur'onni makmakak, takak takak qilib o'qidi. U kishi bilmaydi. Zolimini lolimun deb o'qiyapti, lolimun. Yolg'onchi odam, dinini yolg'on ustiga qurgan odam. Qanaqasiga bu muqaddas kitob haqida gapirishga haqqi bor? Endi sizga so'z. Bizni biroz zoomimiz chiqib ketdi-da, biz ozgina siz haqingizda gaplashdik. Bu g'ibat emas, jonli efirda bo'lib turibdi hamma yoqda. Bismillah. Men borimda gaplashsangiz yaxshi bo'ladi, bor aka. Siz boringizda ham, siz yo'g'ingizda ham gaplashasiz. Siz g'ibat qilgan bo'lasiz unaqa-da, bor aka. Men yo'g'imda gaplashsangiz. Siz tanimayman, qattan g'ibat. Voy, mayli, men. Tanimayman ki siz, siz yo'qsiz, qattan siz g'ibat qilasiz. Birinchidan menga qarang, hozir. Xo'p, men gapim eshitdi birinchi. Mana siz aytyapsiz, Qur'onni bilmaydi deyapsiz. Men tan olaman bilmasligimni. Agar nimaga bilaman dedingiz? Nimaga bilaman dedingiz? Holatini bilmaysiz. Nimaga bilaman dedingiz? Bor aka, eshitmang gapimni. İmkon bering gapirishga. Xo'p, bilmas ekansiz. Nimaga bilaman dedingiz? İmkon berasizmi gapirishga, bor aka? Savol, bilmas ekansiz, nimaga bilaman deyapsiz? Boshqa joyda. Bor aka, imkon berasizmi gapirishga? Yo'q, imkon beraman. Sizga savol. Yo'q, ha, yo'q, yo'q deb javob bering. Nimaga bilmas ekansiz? Bilaman deb nimaga boshqa joyda musulmonlarni aldayapsiz? Musulmonlar aldanmaydi sizga. Qur'onni, shariatni bilgan odam aldanmaydi sizga. Nimaga bilmagan narsangizni bilaman deb aldayapsiz odamlarni, millatni nimaga? Yana nimaga muqaddas kitob haqida gapirishga haq topdingiz? Bilaman deb aytgan joyim yo'q. Men sizga qo'yib berdim. Bilaman deb aytgan joyim yo'q. Men qo'yib berdim mana yozib turibdi. Bilaman deb aytgan joyim yo'q. Yozib turibdi, yana yolg'on gapiryapsiz. Men sizga aytyapman yana. Mana yozib turibdi. Hech kim gapirmay, iltimos. Gap bo'lmaydi. Gap bo'lmaydi, iltimos. İltimos. Gapı bulmayayım. Ben birinciden huzur sorayım ben bütün Müslümanlardan. Huzurumu sorayım ben. Bu açılıydı. Masihiliğini hakaret olmuş. Tarzda hakaret kılın geldiği için ayıtılgen söz. Hamadan sizden huzur sorayım. Hamadan huzur sorayım birinci oranda. İkinci oranda. Bilmem var mı? Siz yedim hadi de. Siz oku bir indi. Siz oku bir indi. Oku bir algeniniz yok. Hayır karayın. Oku bir algeniniz yok. Onu oku bir de demeydi. Ne bakıldım? Siz tabir joiz bo'lsa ovoz chiqardingiz. Bo'ldi, ovoz chiqardingiz. Nima o'qiganingizni ham bilganingiz yo'q. Nima jumla ketyapti, tushunganingiz yo'q. Tarjimani ko'rib olib aytib kimmidir sizga qo'lingizga bergan, ya'ni xatni o'qib, qanaqa qilib siz Qur'onni tushundim deysiz. Ovoz chiqardingiz, siz o'qiganingiz yo'q. Sizni ovozingizni eshitdik. Lolimun degan oyat yo'q. Siz bo'lsiz, siz to'g'risiz. Lolimun degan oyat yo'q. Dedim, men lolimun demadim, lolimun dedim. Nima dedim? Lolimun dedim. Nima dedim? Mayli, men aytmoqchiman. Lolimun. Xo'p, sizga lolimun dedim, lolimun. Zolimun nima degani? Zolimun nima degani? Zulm qiluvchi degani, zulm qiladiganlar, zulm qiluvchi degani. Zulm arabcha so'z. Menga o'zbekchasini aytib bering. Zulm arabcha so'z. Zolimun nima degani? Ya'ni kimgadir zarar qilgan, zulm qilgan, shu ma'noda. Yo'q, zarar ham arabcha so'z, zulm ham arabcha so'z. Zarar ham arabcha so'z, zulm ham Qur'onni bilaman deganingizga kelibdi. Zolimun nima degani? Innalloha la yahdil qawma zolimin. Demadim, aka, men o'zimga yaxshi bilaman dedim. Bilmaysiz. Yaxshi o'qiganman dedim, aka. Yaxshi o'qimagansiz. Yolg'on gapirmang. Yo'q, men sizga agar kundaligingiz bo'lsa minus 0 ham qo'ymayman. Minus 0 qo'ysam ham xijolat bo'laman. Sizga baho yo'q, siz bebaho odamsiz hozir. Aka, boy g'oyat tushuntirib bersammi? Siz bilan topishimiz foydasi yo'q, lekin boy g'oyat tushuntirib bersammi? Yo'q, o'sha joyda boyagi oyatda men xudo emasman deyapti-da, Iso.
Aleyhis salam. Xudomasman. Aytsam maylimi imkoniyatim? Yo'q, aytganingizda nima foydasi bor? Xudomasman deyapti. Siz nima xudo degan topib berasiz shuncha? Yo'q, hozir nima foydasi bor? Osizman, siz bilan gaplashishimmi? Nima foydasi bor osizman? Foydasi sizni yolg'onchi ekanligingizni odamlarga bildirib qo'yish. Katta foyda bu. Siz yolg'onchisiz. Iso alayhissalom nomidan yolg'on gapiryapsiz. Muqaddas kitob nomidan yolg'on gapiryapsiz. Bilmagan narsangizni bilaman deyapsiz. Tushunmagan narsangizni tushunaman deyapsiz. Hech narsani bilmaysiz. Siz siyosiy zakazga yurgan odamsiz. Siz siyosiy zakazga ishonishmaydi Abror aka. Men Abror unaqa narsaga ishonmaydi masihiylar. Onasını Xudo deb ishonmaydi. Qur'onda noto'g'ri kelgan narsa. Qur'onda noto'g'ri kelgan narsa yo'q. Qur'onda yarim ta noto'g'ri bo'lgan deydi. Hozirgacha Qur'onda o'g'il ona emas, uch birlik ota o'g'il ona emas. Abror aka, uch birlikni qiyomatgacha, uch birlikni qiyomatgacha tushuntirib bera olmaysiz. Tushuntirib bera olmaysiz. Siz nima deysiz? Oxiri ishon tushunasan deysiz. Mayli. Siz ishon keyin tushunasan deysiz. Suratul Hadidni o'qiyman. Suratul Hadidni bo'ldi o'qiymiz. Demak, yuqoridagi yolg'onlaringiz bo'yicha fosh bo'ldi. Siz yolg'on deysiz, endi bunga xolis bo'ling. Men hech qayerda men zo'r bilaman deb aytgan joyim yo'q. Yo'q, qo'y berdingiz zo'r bilaman deganingiz. Ya, Qur'ondan ham, yangi ahdidan ham bilimim bor dedim men. Hech qanaqa bilimingiz yo'q. Oqlagan odam bilan boshqa so'ralaman dedim men. Zolimun nima degani bilmaysiz bo'lsa. Zolimun nima degani? Zulm qiluvchi degan o'zbek tiliga o'girilgan bu zulm qiluvchi degani. Zulm arabchaki. Zulm arabchaki noma'lum do'stim. Xo'p. Zulm arabcha menga o'zbekchasini aytib bering. Nima degani bilsangiz. Men o'zbekchasini bilaman uni. Xo'p, aytding zulm degani. Men bilmayman, aytmayman. Siz bilaman deyapsiz. Zulm nima degani? O'zbekchasi nima degani? Qur'onda inna shirka la zulmun azim degan Alloh taolo. Shirk eng katta zulm degan. Dünyanı yaxshilikka to'ldirsangiz u, Isoni Alloh desangiz, sizni hamma yaxshiligingizni Alloh taolo qabul qilmaydi. Nimaga? Allohga shirk keltirganingiz uchun. Allohga shirik isbot qilganingiz uchun. Bu eng katta gunoh bu. Siz dünyanı yaxshilik da'vosida yolg'on gapirib odamlarni boshini aylantiryapsiz-da, aylanmaydi musulmonlarni boshi. Lekin zulm nima degani Qur'onda? Shirkni eng katta zulm deyapti. Shirk. Masalan, qarang, kimga noto'g'ri qilish degan ma'noda keladi. To'g'ri qilish degan ma'noda, ya'ni kimgadir zulm qilish, noto'g'ri u insonga nisbatan noto'g'ri ish qilish degan ma'noda keladi. Qattiq aytyapsiz uni. To'g'ri. Men o'sha taxminan aytyapsiz. Boyga o'qigan oyatimni? Yo'q, yana qanaqa. Taxminan aytmayman mana aka. Taxminan aytyapsiz. Taxminan aytmayman mana aka. Men sizga men nima deydi, zulmni bugungi kunda zulm qilmadi o'zbek tilida ham aytadi aka. O'zbek tiliga aytadida bizda zulmni bir kishiga jabr qilish, bir kishini haqqini g'asb qilish, kuchi bo'lib turib bir kishini bosib olishga ishlatamizda o'zbekchada. Lekin Qur'onda kelgan innalloha qaray, innalloha la yahdil qomaz zolibin degani Alloh taolo mushriklarni, Allohga shirk keltiradiganlarni hidoyat qilmaydi degani. Qur'onda boshqa oyatida inna shirka la zulmun azim degan. Eng katta shirk zulm degan. Inna shirka la zulmun azim. Eng katta zulm shirk degan. Shirk Allohni qo'yib boshqa İsa alayhissalomni, Uzayr alayhissalotu vasallamni siz aytmasligingiz mumkin. Nasroniy toifalarining ba'zi jamoalari Maryam alayhissalotu vasallamlarni Allohni xotini, o'g'li, bolasi, qizi deydi. Farishtalar gap yo'q aka, qayerda menga to'g'ri bering, unaqa birorta joyda yo'q. Katolikka ishonmaydi, pravoslavga ham ishonmaydi bu narsaga. Bu Qur'onda noto'g'ri kelgan joy aka. To'g'ri emas. Bu uch birlikni biri ona deb u Xudoga nisbatan bu kufr aka bu. Juda noto'g'ri narsa bu aka bu. Bu masihiy birortasi ishonmaydi otani o'g'li borligini, u jismdan bo'lganligini yoki qanaqadir bir nima deydi u uzr so'rayman shahvoniy holatdan kelib chiqqanlik haqida birorta bir masihiy biror joyda ishonmaydi aka unga. Siz shunaqa deyapsiz-da. Siz aytdingiz otani ma'nosi majoziy ma'noda keladi dedingiz. Xuddi shunday. Endi to'xtang-da, yana keldik mana. Majoz bilan haqiqatni menga farqini ajratib bering. Majozi nimaligini siz menga tushuntirib bering. Majoz aka. Majoz nima? Men aytaman sizga. Haqiqat deganda misol uchun siz agar Abror aka bir magazinga borsangizda, birorta bir qomus sotasizda, yoki tarvuz sotasizda, yo'lda kelib tushuntirib qo'ydingiz. Siz meni yoniga kelasizda aytasiz. Mana shu yo'ldagi nima deydi, men qomus tushib qo'ydim yoki tarvuz tushib qo'ydim deysiz. Men qaysi ma'noda misol uchun agar nimadir noto'g'ri ish qilgan bo'lsangiz, ikki xil ma'noda ishlatish tushunish mumkin bu narsani. Ya'ni birinchisi, rostdan siz o'sha
konuşup koyuyorsunuz, bu turmanız, yani hareket manızdır. Ama acaz imanın, eğer siz bu arada burca dişken fikirliyizde, otoruşu koyduğunuzda, uşağını kelip etseyiz, man konuşup koyduğum şey söyledikseyiz, bu oyunda macaz imanı da gelir. Siz hazır borku, menga mecazının kanday işletilişliği hakkıdaki gapı aylantırıyorsunuz. Ben sizge mecaz ne madip savol biri yapma. Siz, mesela insan... Mecaz. İnsan, işte. İnsan, insanını menga tarifle birin desem, siz insan magazinge barab diyorsunuz. Magazinge barışım sorumu yapmazsınız da. İnsanlı tarifi, mecazı tarifi, ne mi mecaz? Arapça tarifi var bunun. Mecazi tarifi, aslu fil kelami ve yani huval hakikatu. Aslı manası da işletilmesini gel. Aslu fil kelami huval hakikatu. Aslu fil kelami hiyal hakikatu. Ve in taazzaratil hakikatu yusari ilal mecaz. Kelamının aslida birinci kuzlengen cümle hakikat kısaflanadı. Hakikat, hakikat. Narsaning asliga dalolat qiladi. Asliga. Mutabodir zihinda paydo bo'lgan narsaga dalolat qiladi. Masalan, Qur'oni Karimda Alloh taolo qo'l zikr qiladi. Yadulloh deydi, Allohning qo'li deydi. Haqiqiy ma'nosi inson zihniga birinchi bo'lib paydo bo'ladigan ma'noga aytiladi haqiqat. Endi Alloh qo'li bor zot deyilsa, u nimagadir muhtojlik ma'nosi kelib chiqib qoladi. Shuning uchun nima deyiladi? Allohga qo'l isbot qilinmaydi. Demak, bunda majozga o'tiradi deydi. Ba'zi o'rinlarda Allohning qo'li desa, qo'li deydi. Maturidiysiz, aka. Ba'zi o'rinlarda maturidiysiz. Salafiylardan so'rasa, boshqa fikr bildirishadi. Yo, o'sha salafiylar boshqa fikrda, aka. Siz maturidiysiz. Salafiylar ham misol bo'la olmaydi. Amiru hakka majozga. Men sizga Qur'ondan misol keltiryapman, haqiqat majoz. Siz haqiqat majozga ta'rif ayta olmadingizda, men ta'rif aytsam, ta'rifda salafiy maturidiy deydi. Yo, aka, avlor aka, nechta narsa? Nechta narsa Xudoni aynan qo'li bilan yaratilgan? Haqiqat aynan Alloh taolo qo'liga muhtoj emas-ki. Yo, siz Qur'onda keladi. O'sha Qur'ondagi kelgan narsa, Qur'ondagi kelgan narsa, Amir ruha kama ja'at deydi. Nima degani bilasizmi? Amir ruha kama ja'at. Nima degani? Siz menga aytmayapsiz aka, nima qo'ldan yaratilgan? Aynan Xudoni qo'li bilan yaratilgan narsani aytiring. Alloh qo'l bilan nimanidir yaratishga muhtoj emas. Qur'oni Karimda va ida arada bi shay'in ayyaqul lahu kun fayakun. Alloh taolo bir narsani yaratishni xohlasa, bo'ldi deydi, bo'laveradi. Qo'lga muhtoj emas Alloh. Qo'li bilan yaratdim degani uni ta'zimi uchun. Qo'lni isbot qilamiz. Allohning qo'l sifati bor, lekin biz o'ylagandek qo'l a'zo emas u. Men sizga bu misol keltirdim. Masalan deylik, men bir sherni ko'rdim. Sizga savol. Sizga savol. Qo'ying, unga siz kira olmayapsiz-da. Yo, Edil bog'i, Adam bog'i, to'xtang. Keyin odam o'zi, odam atoni o'zi, to'rtta narsa Xudoning qo'li bilan yaratilgan, to'g'rimi? Yo'q. To'g'rimi aka? Noto'g'ri. Inkor qilasizmi? Noto'g'ri. Inkor qilasizmi? Inkor qilaman. Yo. Nimaga yo? Xudoning qo'liga sifat bermaysiz-da, lekin. Xudoning sifatiga qo'liga salafiylardan so'rang, aka. Salafiylardan so'rang. Salafiy narsa Xudoning qo'li bilan yaratilgan. Salafiylar bilan qo'shilib kelib mendan so'raysiz. Yo, men sizdan aytmoqchi bo'lganim, o'sha to'rtta narsa siz aytmayapsiz. To'rtta narsa Xudoning qo'li bilan yaratilgan. Sizga noma'lum do'stim, sizga. Biz sifat bermaymiz-da Xudoga. Sizga ism qo'ya olmayapman-da, noma'lum do'stim deyapman. Gapishding. Sizga haqiqat bilan majozni, haqiqat bilan majozni farqini tushuntirish uchun ta'rif aytib, bir misol keltirsam, o'sha misolni olib ketdingiz shatolamotib. Uzrda, siz u narsaga ketishligingiz mavzuda ruhan singanligingizni bildirmaslikka harakat xolos bu. Siz qochayapsiz. Eshiting, men sizga aytaman, misol. Majozni sizga boshqa misol keltiraman. Siz majozni yaratish majozni deysiz. Bu majoz emas edi. Salafiylarga ko'ra qo'ldan yaratish majoz emas edi. Do'stlar, salafiylar boshqacha tushunadi aka siz. Yo, salafiylarning haqida gap bo'lmayapti. Majoz bilan haqiqat haqida gap bo'lyapti hozir. Salafiylar haqida u boshqa gap. Yo, o'sha misolga nimaga yopishib olyapsiz? Men sizga haqiqat va majoz haqida gapiryapman. Masalan deylik, men sherni ko'rdim. Sher jangohda qilich o'ynatardi. Desa, mana mana shu kalima. Oddiy so'z bu. Mana shu payt joydagi sher inson bu asli. Kalimaning asliga qarasangiz, aslida sher qilich o'ynatmaydi. Bilasizki, haqiqiy ma'noni bersam, sher qilich o'ynatmaydiki.
Şıklıcı oynatmaydı ki. Ha demek. Hakiki kelime özür payda kılsa. Hakiki kelime mananı kurtarmasa mecbur bulamız mecazga uçuşka deydi. Siz bunu hazır umumen çürgeniniz yok. Hiç nasıl bir kelişkeniz yok. Siz, siz bunge keliş algeniniz yok. Yok. Siz bu meselede dostum siz bu meselede gap iştişini adab bilen bahs abarışlıkını mutlaka urnuga koymayapsiz. Sizge mecazını hakikatini soradım. Aytin menge mecazını ve hakikatini ve desem kettiniz. Ala kaçtan anlarge. Bir aylanıp gelip indi Kur'an'dan, ayetten bir neselerini misal keltirsem, ayetki utuvalım, uyakka karab kettiniz. Hullas, indi, ben karayın, siz bilen hakikat mecaz doğrusu da gepleşe almayınız. Çünkü sizde yok. Sizde bazı yok. Hazır sizge Fransızca yapışı basırsan. Ben kaçmayayım ben. Ben kaçamayayım. Sizde kuğu yürütmeyin. Kanak kaçamayın. Ben kuğu yürütmeyin sizde. Lekin, bir cümleni çünmese, kanak çüntüremem onge. Yangi mavzuge kanaklı utamam ben. Yangi mavzuge kanaklı utamam. Siz kul, Allah'ın kulu hakkında gapirdiniz. Onu misal keltirdim. Sahih Buhari'de, Sahih Müslim'de keledi bu adam atanı. Yani o kulu bile yaratılgenlik. Şafak hakkında sonra geldi. İsleyiniz mi şu hadisine? İsleyin mi? Uşa yerde... Arapçasını okuyundu. Yani bu yılda etiledi. Arapçasını okuyundu. Özbekçe tercüme kımen onu. Tercüme bu. Tercümede yüpet uçu hami kılıp mukaddes kitabı ilerini 10 gün 15 gün kıvar gelsene. Siz menge Arapçasını okuyun. Yok, yok, tuhmetli menge nasıl? Yok, tuhmetmez. Bana yüpet uçu bulan hamiyle menge tarifini eğitim, değil mi? Menge yüpet uçu nümege hami. Kim var? Nümege bir de kitapta yüpet uçu bir testte hami. Yüpet uçu hami, bu hikayesinden paraklı çizgiden sözüm anası. Nümege iki kıl. Bir de mukaddes kitapta nümege iki kıl. Bu, bana bir İncil sizinle mukaddes kitap mı? Bu İncil sizninçe mukaddes kitap mı? Bu İncil sizninçe mukaddes kitap mı? Mukaddes kitap. Mukaddes kitapta nimege iki xil yozilib yapti? Nimege iki xil yozilib yapti? Aytsam gapimni o'qib imkon berasizmi lekin? Yo'q. Oxiratda aylantiryapsiz, aylantiryapsiz. İncil mukaddes kitobmi shu? Shu, mana shu İncil mukaddes kitobmi? Kim qilishga kelganda? Nimege javob bermayapsiz? Bu kitob mukaddes kitob bo'lsa, nimege bunda yupatuvchi? Boshqa nusxasida nimege xomiy? Sizga aytsam mayli mi? Cevap verin. Bence aytmayapsınız. İşte yapman ki. Adam bilen sizin işte yapman. Verin. Yo işte yupatuvchi degan ma'no. Yupatuvchi homiy degan ma'no. Yani kimgadir homiylik qilish. Yani shafoat qilish degan ma'noda keladi. Yupatuvchi ma'nosi. Yani yupatuvchi doğru mu o'zbek tilidagi? Yani oxiratda İso Masih hukm qilishga kelganda. İnsonlarni hukm qilishga kelganda. Ularni so'roq savol qilganida. O'sha yerda faqat İso Masih o'limi tufayli. O ularga yupatadi. Yani ularni gunohdan yupatadi. Yani homiy bo'ladi ularga. Shu ma'noda keladi ki. Qaysi ma'noda kelishini so'ramadim. Do'stlar. Hech qanaqa farq. Qaysi ma'noda kelishini so'ramadim. Siz hozir lug'at ilmidan ozgina xabaringiz bo'lgan deydi. Tarjima aslini ifoda qilmasligini bilardim. Ozgina xabarim bor aka. Ozgina xabarim bor aka. Siz hozir gapni chalg'itibsiz. Chalg'itayotganim yo'q. Aynan lug'atda turibsiz. Lug'atda turibsiz. Sizga savol. Sizga savol. Aynen, adab bilen cevap vermeyebsiniz. Siz apka çeyebsiniz. Sizge soval. Lugat kaidesi de, tercime aslını ifade kıladı mı yok mu? Hakan, ama alakası var. Bize müşahane... Alakası var. Çünkü faraklitusunu... Çünkü faraklitusunu... Fraklit, Arapçası ki fraklit. Fraklitini... İncil'in bir nuskası da, İncil'in bir nuskası da, İncil'in bir nuskası da, İncil'in bir nuskası da, yüpet uçu diyebdi. Bir nuskası da himoyachi deyapti. Ruschasiga advokat deyapti. Injilni olsangiz boshqasidan advokat bo'lib kelyapti. Yana bittasida homiy bo'lib kelyapti. Nimaga? Nimaga tarjima asl bo'ladi. Bundan keyin 100 yil, 200 yil, 300 yildan keyin bu lug'at umuman boshqaga o'zgarib ketmasligiga kim kafolat beradi? Lug'at ilmidan savol sizga. Javob bizga grekcha o'zi asl. Anzgettim 50 binden arttı bu yazma bugünlük günde saklanadı. Ulan hamurdan soramayan ben. Siz bana bunu ilahi kitap diyorsunuz. Bunu ilahi kitap mı? Bu tercümesi ki bu. Şimdi sizce savol. Lugat ilminde asılge tercüme aynı bola oladı mı? Aynı bola mıydı? Tamam, oldu. Tamam. İncil aynı mesaken demek. Şunu soramakçıydım. Kur'an aynı mı nakadaki? Kur'an aynı. Kur'an Arapçası aynı. Her kandayı tercüme Kur'an mas. Gerektirilge bari. Bu masam
bu mesela gerektirilgen var ya. Ne kadar gerektirilgen var? Ben ne kadar ben? Kur'an'da İncil'in hakikatleri. Sizin mantıkınızı bilen, sizce cevap veriyorum. Yok, ne kadar cevap veriyorum. Siz cevap vermeyeceksiniz. Kaçı yapsınız? Siz buna ettiğiniz ilahi kitap dediniz. Ben kaçırdım. Siz Kur'an'ın 14. bağı, 26. ayeti 98. Tercüme bu. Hami, yani mukaddes ruh diyordu ki. Bircanı yüpedim ki diyordu. Hami, yani mukaddes ruh diyordu ki. Demek, umumi manada. Yani mukaddes ruh diyordu ki. Umumi manada. Muhammed Peygamber. Dostum, umumi manada. Muhammed Peygamber. Umumi manada dostum. Kulasaraylik. Ya aylantiriş falan ayetke var, girikke var. Kete uğradı uge. Umumbat bitta hozir 1.5 ming odam, mana joyda 1100. YouTube afsus ishlamayapti-da, hozir yana uzilib qoladi Zoom. Qarang do'stim, Injilni muqaddas kitob deyapsiz siz. Injilni muqaddas kitob deyapsiz. Men aytayapmanki, agar bu muqaddas kitob bo'lsa, lug'at e'tiboridan furoqlit kalimasini nima uchun bir kalimada yupatuvchi bir nusxada homiy deb tarjima qilyapti? Nimaga desam, bu tarjima deyapsiz. Tarjima aslında ifoda qiladimi desam yo'q deyapsiz. Mana shu gapingizdan mantiqan xulosa o'zi chiqyapti. Bu asl emas demak. Bu muqaddas kitob emas bu, bu tarjima bu. Muqaddas kitobning asl lug'ati hozir yo'q. Asl Iso alayhissalom gaplashgan lug'at yo'q hozir, o'lik til u. Yo'q. U til yo'q. Yo'q bo'lgandan keyin biz aytamizki, Injil yer yuzida yo'qmi? Yo, Injil bor. Asl nusxa yo'q. Furoqlit kalimasini yupatuvchi bir joyda homiy deb tarjima qilib, ruschasida advokat deb tarjima qilib, inglizchasida boshqa narsa deb tarjima qilib tarqatib yurgan tarjimalar bor. Bu tarjimalar aslini ifoda qiladimi desa, yo'q. Ifoda qilmaydi, o'zingiz aytyapsiz. Demak, bu ilohiy kitob emas bu, tarjima bu. Shundoq ekan, biz nima deymiz? Biz musulmonlar aytamizki, asl Injilga iymon keltiramiz. Iso Allohning payg'ambari deymiz. Iso otasiz dunyoga kelgan deymiz. Afsuski hozir bahsga kirishamiz desak, Iso alayhissalomning nasablari to'g'risida boshida Injilni boshida nasab haqida gap ketadi. Injilni boshida nasab haqida gap ketadi. Ibrohim o'g'li Davud o'g'li Iso Masihning nasabnomasi. Ibrohim o'g'li Davud o'g'li Iso Masihning nasabnomasi. Ibrohimdan Ishoq tug'ildi, Ishoqdan Yaqub tug'ildi, Yaqubdan Yahudo va uning aka-ukalari tug'ildilar. Yahudo Tamaradan Paras hamda Zarah tug'ildilar. Parasdan Hasron tug'ildi, Hasrondan Aram tug'ildi, Aramdan Aminadab tug'ildi, Aminadabdan Naqshon tug'ildi, Naqshondan Salmon va kelib-kelib oxiri erkaklarning nasabi kelib, birdan Maryam onamizga o'tib, Maryamdan Yusufning bolasi deb chiqib ketadi. Yaqubdan Maryamning eri Yusuf tug'ildi. Yoqubdan Maryamning eri Yusuf tug'ildi, Maryamdan esa Masih deb atalgan Iso tug'ildi. Nasabnomani o'zida chalkashib yotibdi hamma narsa. Nasab boshqa tomonga ketib qoladi. Maryamni biz nima deymiz? Maryamdan otasiz tug'ildi deymiz. Maryamdan otasiz tug'ildi. Qanaqa mumkin? Mumkin. Odamni Alloh taolo otasiz onasiz dunyoga keltirdi. Inna مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. آدم نه الله تعالی تفرادان یاردی. بول دیده بول دی. خود دشمن یک شیده. عیسیانیم الله بول دیده بالا اورده. کل ده یاسش کل ده یاردیش همه سو مجاز ولر. الله که کل صفاتن اثبات کردیم بزن. لیکن کل گه مختاج کل بلن یاردی دی بیمیز. کل بلن یاردی دیگن گه قرآن کریم ده ثابت. شون دو اوقیمیز ویاقه. Allohga jism isbot qilmaymiz. Bu endi boshqa mavzu. Demak, umumiy xulosa shu, boshqa gapga o'tish kerak emas. Sizni birinchidan yolg'onchi ekanligingizni isbotladik suhbatni boshida. Davom etish foydasi yo'q. Ikkinchisi Injilni tarjima ekanligi, tarjima asl nusxadan ifoda qila olmasligini tan oldingiz. Tan oldingiz o'zingiz. Demak, bu asl nusxa emasligi o'zingiz tan oldingiz. Bittasida yupatuvchi, bittasida homiy. Yana boshqasida boshqa nom bilan ketadi bu hali. Buni men misolini aytdim. Abror meni otim. Ertaga Abror falon kuni falon odam bilan ilmiy bahs qildi desa, tarjima qilingan paytda xaroshiy chelovek deb ruschasiga tarjima qilsa, yaxshi inson tarjima bahs qildi deydi. Undan keyin saxovatli odam deydi. Undan keyin boshqa sifat chiqadi. Abror yo'qolib ketadi 100 yildan keyin. Abrorning ismi Grek tilida ham, Yunon tilida ham, Chulchut tilida ham abror bo'lish kerak. Hamma joyda abror bo'lish kerak. Nimaga tarjima qilyapsizlar? Nimaga Furoqlit o'zi turmayapti? Chunki Furoqlit tursa, Furoqlitning asl ma'nosi payg'ambar alayhissalotu vasallamga dalolat qilib qoladi.
Bunu bilasizlar. Va yuqoridagi taktika bo'yicha sodda odamlarni aldamoqchi bo'lasizlar. Aldolmaysizlar. Sizlarga biz inshaalloh robbil alamin yo'l bermaymiz. Madaniyat bilan gaplashyapmiz. Hech qanaqa sizga nisbatan shaxsingiz noma'lum. Bilmaymiz kimligingizni. Lekin aldamang. Aldashga urinmang. Arab tilini bilmaysiz. Tarjimani o'qib olib odamlarni boshini aylantiryapsiz. Men aniq bilaman, buni o'zingiz o'qimagansiz. Sizga tashab berishadi. O'sha orqali musulmonlarning boshini aylantirmoqchisiz. Xullas, ovora bo'lasiz, chuchvalarni xomsalaysiz. Tugadi siz bilan bahsimiz. Xo'p, birodarlar, bugun yana bitta yarimta birodarlardan kimgadir so'z beramiz. Menimcha Al-Masihiy nomidagi odamni foydasi yo'q. Savol beryapsiz, boshqa mavzuga ketyapti. Boshqa mavzuga ketishligi bilan biz imkon bermaymiz endi. Bismillah. Xo'p. Uzr, ozgina chanqadik. Bismillah. Xo'p. Yuqoridagi bahs haqida o'z fikrimni deb turib, shu kishiga beramiz. Yo, chiqib ketdimi? Yuqoridagi bahs haqida fikrim deb turar. Yoqdim, yoq, o'zingiz yoqishingiz kerak. Assalomu alaykum va rahmatulloh, eshitilyaptimi? Alaykum assalom va rahmatulloh va barakot. Eshitilyapti? Salom berish yoki boshqa nimalar yo'q, prosta hozirgi bahsni kuzatib turgandim, shu haqida o'zimning fikrimni bildirmoqchiman. Agar kimdir vaqtini olib qo'yadigan bo'lsa, birdan tugatganimiz ma'qul. Shunga o'xshagan bahslarni ko'p qiziqaman, o'zim kuzataman. Angliyada Speakers Corner degan joy bo'ldi. U yerda ham xristianlar, musulmonlar shunaqa bahs olib boradi. Va hech qachon xristianlar unaqa argument berib, unaqa yutgan emas. Mana shu Injildagi bir-biriga bo'lgan qarama-qarshiliklar, shularni tan olishmaydi. Ya'ni ishonsang, iymon keltirsang, oldin ishonsang, keyin ishonib ketasan deydi. Tushunasan deydi, to'g'ri. Ayniqsa uchlik. Ilmiy argument, umuman ilmiy argument yo'q. Ha, shunaqa. Ilmiy argument keltirib bersa, aslida unday emas, sen ishonmaganing uchun ko'rinmayapsan deydi, o'zining fikri bilan keladi, kelib chiqadi. Keyin Injildan shunaqa joyi bor, endi ba'zi o'zgarmay qolgan haqiqatlar bor, masalan, Iso alayhissalomning o'zlarini ham qaysidir bog'ga kirib, xuddi hozir musulmonlar qanday sajda qilib ibodat qiladi. Xuddi o'shanaqa ibodat qilganlari haqida ma'lumotlar bor. Ularni shunchaki tasodif deydi, tan olmaydi. Keyin yana shunga o'xshagan haqiqatlar bor edi, hozir esimdan chiqib qoldi. Lekin hozir bu kuzatamanda shunaqa Al-Masih degan Al-Masih degan profildagi bola Maryamni hech bitta nasroniylar Alloh demaydi, ma'bud demaydi dedi. Bu o'zi yolg'onchi ekanligi isbotlangan odam, gapi e'tibori yo'q. Lekin o'sha qadimgi arab diyorlarida, arablar atrofida yashagan nasroniylardan kolliridizm degan jamoasi bo'lgan yoki kolliridianizm degan jamoa. Bular islomgacha Arabiston atrofida joylashgan odamlar. Bular Maryam onamizni Bokira Maryam ma'budasi deb sig'ingan. Bokira Maryam ma'buda. Bular Maryam onamizni xudo deb bilgan. Bular o'sha 4-asrdagi kolleridian oqimi bo'lgan Arabistondagi nasroniylarni Maryam onamizni xudo deb e'tiqod qilgan. Bu fandan bexabar, tildan bexabar, lug'at istilohidan bexabar. Endi boshqa joyga kirib, o'ziga quloq solib turgan, asosan o'sha ko'zi ojiz, qulog'i yaxshi eshitmaydigan, biroz faoliyati cheklangan odamlarga ovozida ochiq aytyapti. Aytyaptiki, men deyapti, arab tilini zo'r yaxshi bilaman, ibroniy tilini ham bilaman, Qur'onni yaxshi o'zlashtirganman, injilni ham zo'r bilaman. Bunaqa degandan keyin u yoqda sodda odam allomay oxir zamonni topib oldim deb o'ylaydi. Yolg'on, mana Qur'on o'qishni bilmaydi. Qur'on o'qishni bilmaydi, Qur'onni zo'r bilaman. Dindan mutlaqo xabari yo'q odam bunga qarab Qur'onni zo'r bilarkan deydi. Ovoz chiqarsa Qur'on o'qiyapti deb o'ylaydi. Nima bo'ladi keyin? Ha, shuning gapi to'g'ri ekan deb ergashadi.
Kur'an oku deseyiz ağaç çıkardı. Yani Kur'an okudum diye yaptım enge. Ha Kur'an olmaz ki o. Yani, tarihi bilmeydi. Özünü yolg'oniga özü işan olgan. Başkalarını ham işan tıraman da böyleydi. Şu varlığına hamsa neydi bunlar. Salamat bu neyin? Yani bir tanesini ayet koymakçıydım. İşte Speakers Corner'da özünü Hristiyanman da ayetken iki de toyfa odamlar var. Bir bulan bahslaşacaktı. Yani işte Kaysidırla toyfası Meryem yasadan işaretti. Kaysidırları İsa Aleyhisselam'ın yasadan işaretti. Bundan taşkarı, Katolik çirkovudan taşkarı. Ayet koymakçıydım ki Pravoslav çirkovu, her bitti çirkovu Allah'ı da bulardı. Her bitti çirkovu birbirini tanımıyordu. Bulardı şunu ki. Bular da hazır bu Yehova şahitleri, bular protestant buluşu ihtimali köpürü. Buların arkası siyaset var. Uzbeklerin içi yıkırı varıp çünkü okşayken yolgançılarını koyu varışken, bular payet paylayıp adamlarını avlayıp, ilimli adamı ruhları kilise mekmekek, şuna kapıp kaladı. Sen saddara adamını ilintirip, mahallesi de demonstrasya çıkarış. Yani ne deydi? Birbirine geç şu moçilik, narazilik keyfiyetini uygatıp yetse oldu bunlar. Keyin başka kuchlar bilan kirib kelishib, diniy erkinlik bo'g'ilyapti deb siyosat o'ynatishadi. Sharqiy Temurni bular rasvo qilgan. Butun boshli millatni ikkiga bo'lib qo'ygan bu odamlar. Yerini olishdi. Afrikada katta bitta yerni mana shu odamlarni yolg'oni orqali sodda xalqlarni yerini o'zlashtirib olishdi. Bular muhabbat kuychisi o'zicha. Biz eng muhabbatda yuksak insonmiz. Muhammad alayhissalom shayton deyapti. Musulmonlarni shayton deyapti gapida. Şeytan aslı özü yapılıyorken bu işe ihtimali yok. Biz hiç kaçan İsa aleyhisselam'ı şeytan demeyimiz. Biz İsa aleyhisselam'a iman keltirgenmiz. O kişi Allah'ın peygamberi deyimiz. Ulul azim peygamber deyimiz. Ulul azim. Peygamberler içinde 4 de peygamber var. Büyük peygamberler. Kastı büyük. Şuradan bittesi İsa aleyhisselam. Biz muhabbette bunlardan üstün türemiz. Bunlar kemtik adamlar. Özge ergeçmegenlerdi şeytan değil. Hop. Tıl borası da ayet mokçuydum. Bu kişi İncil, Grek tılı da nozul bügen devetli. Tarihi Katolik bülülü. İsa Aleyhisselam Grek tılı gegeberme geldi. Grek tılı şu Arameik, İbrani tılından kelip çıkan tıl bügen. Lekin asıl İncil tılı Arameik tili, İbrani tili mi geldi? Arami tili, İbrani tili şunlar. Onlar yok hazır, ölük tiller. Onlar hazır yok, doğru. Böyle şu fikirlerimle başlayalım. Salamat bu neyin Ahmet? Bitti savalge imkan veremiz. Tavhid degen profil var. Ahmet. Bismillahirrahmanirrahim. Tavhid. Tavhid yok asız. Yok kıldı yaparayım. Yaparayım. Tavhid profili yaparma yaptı bilmedim. Demek'e. Avazları çıkma yaptı. Hop. İhtiyar can degen profil. İhtiyar can yok sözüyüz. Yok oldu. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ustaz yaşınızsınız. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet. Olaz yaşın ustaz. Kaptakan rahmet. Hazır ki dersliken bizge cüdem yaşı oldu. Ustaz Mevzu, başka bir masalada anceden beri ulanışlık hareket kılıyorum sizge ve Adıl Candanlar'a. Bir nazan kıdriyat yandım. Hicri yıl hakkında her bir oylar var. Şu oylarda her bitti oyunu özgü yarışıp azaliyetleri var. Zülhicce ayı diyeyim, Muharrem ayı diyeyim. Şunlar hakkında toluk bir malumat ki iyi bugün kitap var mı? Özü aslında oylarını birbirinden afzal. Ligi yok aslen. Oylarını hamlesi Allah'ın oyu. Fakat bazı oylardaki amel afzal hesaplanadı. Oyunu özü bir kıl. Allah subhanahu wa ta'ala yaratken her bir oyunu. Lekin bazı oylar var. Onda ameller afzal.
Ramazonda Ramazon-i Sharifning ro'zasi juda buyuk hisoblanadi. Kunlarning ichida juma kuni ibodat uchun eng afzal kun hisoblanadi. Lekin Ali radhiyallohu anhu dan kelib so'rashganda kunlarning eng afzali iymonli holda o'tgan kuning deganlar. Amallarning eng afzali Alloh qabul qilgani deganlar. Oylarning eng afzali tavba qilib, tavban qabul bo'lgan oy deganlar. Umumiy ma'noda juda ajoyib gapni gapirganlar. Shuning uchun falon oy afzalligi to'g'risidagi, masalan, hali bir kitob bor. Nima edi? Mustajob duolar. Nima edi? Muborak oylar mustajob duolar degan kitob. Hamma narsaga fazilat qo'shib chiqishgan. Bunaqa narsa yo'q. Aksariyati zaif mavzu gaplar. Biz real qarashimiz kerak. Biz ibodat masalalarida har bitta oyni qadrini bilishimiz kerak. Ramazonga yetib kelsak, Ramazonimizni tutamiz, ro'zamizni. Ungacha har bir kunimizni qadrli deb bilamiz va Alloh subhanahu va taologa ibodat qilishda davom etamiz. Tushunarlimi? Shundan bir narsada menda ikkilanish bo'ldi-da, ustoz. Eslamasiz kerak. Zulhijja oyi kirib kelishdan bir kun avval kechqurun bo'lgan mavzuingizda Zulhijja oyi haqida men sizdan so'ragan edim. Shunda bir otaxon bizga 10 kunlik Zulhijja oyining birinchi 10 kunlik tutishli ro'zasi haqida gapirganda, u ro'za hammaga ham emas, faqat har doim nafl ro'zalarni tutib kelayotgan insonlar uchun deb aytdi, deb meni yo'ldan qaytargan degan edi. Siz bu noto'g'ri, bu ishda hamma qilishligi kerak. Afzaliyat yaxshi Zulhijja oyini bosh birinchi 10 kunligida ota-onaga yaxshilik, barcha yaxshi amallar hammasi yaxshi bo'ladi deb aytgan edingiz. Shunda men aytgan edimki, Zulhijja oyini birinchi 10 kunligida tutgan har bir kun ro'zasi bir yillik ro'zaga teng bo'ladi degan haqida hadisni Muslim.uz saytida, Telegramdagi rasmiy portalida o'qib qolgan edim. Shu haqida keyin biz bosh imom xatibimiz Salohiddin domla ham bir nima qilgan, video qilib chiqargan shu Zulhijja oyi haqida. Birinchi har bir kunligi bir yillik ro'za tutganda ajriga teng degani haqida. Siz shu haqida men bilmayman deganmidiz, yo'q bunaqa gap yo'q deganingiz, adashmasam shu to'g'risida ikkilanib qolgandim. Shunga siz yaxshiroq berib o'tirmayotganingiz. Bu haqida kelgan hadislarni barchasini sanadida biroz gap bor. Sanad islom ummatining ilmiy masalalarda kuchli mavqifda turishligida eng katta rol o'ynaydi. Sanad jihatidan o'sha gaplarda munkarlik bor, sahih hadislarga to'g'ri kelmagan gaplar bor. Sahih hadislarda o'sha kundagi har qanday amal aytilgan, har qanday amal Alloh yo'lida jihod qilib, moli yu joni fido bo'lib qolib ketgandan boshqa har qanaqa amaldan ustun turadi deganda, roza ham amalga kiradi, tutsa tutaveradi uni ham. Tushundingizmi? Lekin aynan roza tutsa bir yillik amalga teng bo'lar ekan degan hadis rivoyatlarini barchasini tekshirsangiz, sahih rivoyatlarga zid chiqib qoladi. Tushunarlimi? Tushunarli. Yana bir savol bo'lsa, qisqaroq. Solatul ustomi, namoz nomi, yoki ustom? Solatul usto. Boshqa harflar shu. Ve, usto. Vasatdan olingan, o'rta namoz degani. O'rta namoz. Katta rahmat ustoz, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat.